beparosat kelin. Obedga cho uxlaysan, uy ishlarni kim qiladi? Men qilamanmi? 4-10 mingdan, 4. Xo'p, xo'p, obajon, uzr, kechiring. Ko'zim ketib qopti. Akajon, yaxshi keldingizmi? Opajon, Erkak Toy sinimi ko'rgani keldim. Endi bitta sinim zasini Erkak Toyro. O'shanga aytganingizga xizmatingizga qilyaptimi? Agar kam ko'rsalar bo'lsa, ozgina uzrli endi. Yo'q, kelinim tilla. Nish qilishini ko'zimga qarab bilib oladi. Ota-onasiga ming rahmat, bunaqa tarbiya bergan. Assalom. Ota-onamga rahmat, eshitmayotgan sinim. Baraka top. Men ketdim bo'lmasa, yaxshi o'tiringlar. Ha, padaringga la'nat, uy joyi deb akini chaqirdingmi? Bu uy joy menga tegishli, tushundingmi? Yoqmasa, ana kvartiraga chiqib yasha. Onasi, ko'rib turibman, otam senga ko'p zulm qilyaptilar. Nega unaqa deysiz? Adasi, ular sizni jigaringiz. Mani kelinlik vazifam sizlarni o'rtinglarni buzishman, sizlarni ahil qilish. Jigarlarni ahil qilgan kelin jannatdek bo'ladi deyishadi. Boringa shukr onasi. Sharoitim bo'lganda alohida uy olib chiqib ketgan bo'lardim. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Jonsan qop keldingiz. Ozingiz sinim, seni yaxshi ko'raman, jigarimsan, jonim achiydi. Lekin har qanday holatda seni yaxshi ko'raman degan umr yo'ldoshingni ertaga qattiq top beraman. Xullas bu yangi qo'yli uylari, bir xonalisiga 40 million so'm, ikki xonalisiga 64 million so'm, uch xonalisiga 88 million so'm boshlanish to'lovini to'lab 20 yillik muddatli to'lovga olishimiz mumkin. Bizlar boshlanish to'loviga pulimiz yo'q, akajon. Xullas kuyov bo'ldi, 24 fevraldan 28 fevralgacha shu uylar bizlarda katlama narxida sotib olinsa, 2 mart kuni mana shu 3 ta uydimiz o'yladi, xudo xolatachi, bittasini to'lsam o'zim sizlarni ko'rgani kelib turaman. Qaytgancha boshlanish to'loviga o'zim boshlab sotib olib to'lab qo'yganman. Voy, rahmat akajon, borizga shukr. Bu hayotda bitta mana akam shunaqa mehribonmi, yo boshqalar ham akam shunaqa mehribonmi ekan? Rahmat akajon.